o'zbek estradasidagi eng yorqin yulduzlardan tashkil topgan Justin Timberlake yoki Ummon guruhi. Har biringiz qandaydir rol o'ynagansiz, to'g'rimi? Sportsmeni bo'laman, ahronasi. Klip qo'shig'i matni kimga tegishli? 100% qo'shuv muallifi Zohidga tegishli. Sizlar ham bu guruhga o'z hissalaringizni qo'shish uchun nimadir qilasizlarmi? Bolalar ochig'ini aytganda yordam ko'p berishadi. Sanjar Matkarimovni taklif qilamiz. Nega aynan siz Ummon guruhini ketidan yurdingiz? Ashulasi juda ham yoqib qoldi-da.